Hammaga assalomu alaykum. Moskva, Toshkent, Sankt-Peterburg, O'zbekiston yo'nalishi bo'yicha qatnayotgan Gentra mashinamiz yetib keldi. Kimda kim O'zbekiston 12 viloyatiga ketadigan bo'lsa, ekrandagi raqamlarga telefon qilaverasizlar, akalar. Mana aka qayerga ketyapsiz? Qachon keldingiz, qachon ketyapsiz? Hozir keldim, endi ketyapmiz, сразу. Bo'ldi. Mana. Kimda kim ketsa, ekrandagi raqamlarga telefon qilaverasizlar. Kim Zalatoy qarorindan qarzi bo'lsa, registratsiya prosrochni bo'lsa ham olib ketamiz. Nomerimiz mana Anjon nomerida Gentra. Xudo xolasa 10 ta odam olamiz. Ummat sovg'alar do'konining jamoasi sizlarning, ya'ni musofirlarning xizmatida shay inshaalloh. Sizlarning nomingizdan shunaqangi islomiy sovg'alarimizni yetkazib berish va sizlarning nomingizdan chiroyli tarzda tabriklab kelish xizmatlarini taklif etadi. Sizning nomingizdan chiroyli qilib sovg'alar bilan boramiz, ota-onangiz va yaqin insonlaringizni she'rlar bilan, qo'shiqlar bilan xursand qilib kelamiz. Biz bilan bog'lanish uchun mana shu ekrandagi nomerlarga murojaat qiling, Telegram va WhatsApp bilan aloqaga chiqing. Biz inshaalloh sizlarning xizmatingizdamiz. Musofirlar shoshiling. Sof savdoni ofisiga keldik. Soqolga bir oy bo'lgan mana shu holat. Hozir mana 2 oylik dori bilan masalaning rollerini olib ketyaptilar. Xo'sh, soqol chiqarishi 5, 10, 15, 16 foiz yillari. Semirtiradiganlar, protein, genolarni hamma turi ayol qizlarimizga ozdiradigan, sochini mustahkam qiladigan, uzun qiladigan hamma narsa bor. Semirishi qiynalayotganlar 200 dan ortiq parazitni tuxumi bilan tozalab beradi. Belni quvvati, prostatit, shamollashlar, har xil shu a'zolar bilan muammolar bo'lsa hammasiga dori bo'ladigan. Ichish, chekish tashashga yordam beradigan Rossiyani hamma shahridan mana zakaz qilingan butun Rossiya bo'yicha dastavka, butun O'zbekiston, Qirg'iziston, Qozog'iston, Tojikiston bo'yicha dastavka. Video pastda telefon nomerlar bo'ladi. Sizlarga tayyor bankda puli bor. 2010-yil ishlab chiqarilgan Next 2 dan boshladim. GC Swift'da. Qancha dedingiz kraskasiniki? 10% bor. 10% kraskasi bor. Yurgani chi? 420 000 mi? Qayerda ki mashina? Mashina 420 000 yurgan mashina shu yerda mashinasi. Balonlarimiz mana do'stlar, ko'ryapsizlar holatini. Xo'p. 1.6 maka motor. Sons gibrid motor do'stlar, salonlarimiz Lux salon, Linonum Polik bar, chexol. Bankini eng oxirida sizlarga ko'rsataman do'stlar, mana. Holatlar, qatnama kataloglari. Behijolat ukam demoqda. Holatlarning ko'rinishi bu tomondan linonumlar, poliklar hamma yo'q qilingan ekan. Mana tomlarini ko'ryapsizlar. Kraskasini teshirtirib olaverasizlar behijolat. Motor, xadavoy, korobka, aka qani? Hamma o'zim. Hamma o'zim, rasvodlari yo'q. Gidravlikasi bor do'stlar. Mini ko'raveradi, muammo emas. Ko'ryapsizlar holat. Hop, usitlar qanaqa usitlar? Yechilganmi? Bir tomon yechilgan, bir tomon. Mana shu tomon ekan-a? Mana shu tomon to'g'ri yechilgan, bu tomonni dolasa yaxshi. GC Svetta tonirovka bo'lgan do'stlar. Orqani ham ko'raylik aka. Laboyni almashtirish kerakini. Orqa laboyni almashtirish kerak o'rtoqlar. Orqa tomon mana sizlarga. Ko'rinishim. Temir metan, zapas balon, choklarimiz va do'stlar chap tomondan mana holatlari. Pollari deganlarga mana ko'rilar holatini zapas balon pol qismini ko'rinishi. Bu tomondan ham ko'rinish holatlari. Narxini qancha deyapsiz aka? 5 million beramiz, kreditni bor tayyorlagan. 5 milliondan o'tib beramiz. Bankda necha pul bor? 18 million. 18 million bankda puli bor. 18 million bankda puli bor. Xo'p, shundan necha pul deyapsiz? 3000 bersa bo'ladi do'stlar. Ana sizlarga salonlari, holatlari. 3000 bersangiz, bankdagi pulimni bemalol uzib olasizlar. 18 million necha joyga bor? 2 yilga. Kamini qilib berasizmi ishdan? Yo'q, kam yo'q. Nomerni ayting. 99lik. 99lik. 99. 12.99. Bozoringiz bo'lsin aka. Sog' bo'ling. Do'stlar, yana bitta banki boridan ko'rsatyapman sizlarga. Boshda ko'rsatib qo'yay bunisini. 3 oy to'laganmisiz aka? To'landi. Ha. 1.69 milliondan 1 milliondan pastiga tushib ketadi meni. 10 million 500 ming ekan hozir bankda. Hozir 10 million bilan yopiladi. 10 million bilan hozir yopsa yopiladi. Mana 1 million 69 mingdan pasayib tur, sira 521 mingda tugaydi. Mana aka. 12 million olingan xolos. Mana, mana akalar. Birinchi to'g'ri, 1 iyulni 24-chi yilgacha o'rtoqlar oxirlashib 521 million yopiladi. Xullas 1 milliondan tushib ketyapti, 100 dollar ham bo'lsa ham 1 milliondan pastga tushib ketyapti. 3 oy to'langan, 9 oyga qolyapti. Shunda. Yo'g'i? Ya 1 yilga dedingiz-a? 9 oyga, to'g'ri aytdim yo 2 yilmi? Hozir necha oyga bu? Hozir 2 yilga. 21 oyga ekanda?
Bu 21 oyga kar xullas o'sha gap 10 million puli bor. Mana avtomashinaning ko'rinishi. Yili necha? 2010 naturasi 1.6 gidralik. Kraskachi. Kraskalari bor. U sitri yechilganmi-ki? Bu sitrini bilmadik do'stlar, toshnisini. Ana gidralika, antispres, podramnik do'stlar, choklari, holatlari, gazlari bor. Tomonga ko'rasizlar. Bir qator tekshirtirib olasizlar. Motor rasvodi bormi? Hadovoylari-chi? Hadovoylari ham yaxshi, motor rasvodi ham yo'q do'stlar, ko'rishlaringiz mumkin. Salonlarimiz mana sizlarga. Chexollarda ham boshqacha ko'rgani chexol, prostoy salon, Renault Polik, Spark rol do'stlar, ichki salon. Va orqa tomon patologlarimiz ham holati va bu tomondan ham mana sizlarga stoykaning ko'rinishi. Bo'laveradi. Pulini ham chiroyli qilib beraman ukamga. Ha, ko'rasizlar, chiqib tushi joylari. Ichki salon holatlari. Hamda vatandoshlar, orqa tomon spoilerlari. Ko'ringlar. Bu tomondan akalar choklari, temir metan gaz balon. Pollarini akam ko'ringlar-chi, pollarimiz do'stlar. Shumkachalar mana qilingan zapas balon ko'rinishlari yaxshi. Akam shunda necha pul deyapsiz banki bilan olsa? 3800 kam bor. Bankini o'zi to'lab olam. Bo'lar. Xohlasa bankda yopib ham beraverasiz. Bu yoqqa ham gaplashaveramiz. Bo'ldi aka, bir bozor qildimi buni? 30 berib yuzib olaydi. 3400 berib bankini uzib olishga deyapti o'rtoqlar, bermapti. Nomerni ayting. 90 544 0022. Bozoringiz bersin. Sog' bo'ling aka. Nexia 1, stalnoy svetda 2007 do'stlar. Mana birkalari, buferi qop-qorasidan, kraska qanaqa? Kriloda bitta joyda petnosi bor do'stlar. Tramlyor motor. Probegini necha deymiz aka? 374 000 yurgan mana do'stlar, holatlari. Oldi orqa pechati? Oldi orqa pechat, gazlari bor do'stlar. Ko'ryapsizlar holatlarini. Hamda avtomashina mana sizlarga balonlari do'stlar, kalpaklari. Motor, hadovoy, korobka. Go'zal. Salonlarimiz do'stlar, ana ko'ryapsizlar, diodlarigacha bor, linonum polik, sijenani ko'rinishi, barlar ko'rinishi, ichki salon, orqa patologlar. Holati yaxshi ekan bo'libdi. Xo'p, avtomashina mana do'stlar, ko'ringlar, chiqib tushish joylari, ichki salon holatlari, patologlari yaxshi. Tonirovkalarni qilib qo'ygan chiroyli qilib. Va bu tomondan orqa bagajlar. Mana. Holatlari, choklari, holat ko'rinish chok qismlari. Pollarini ukam ko'rsating deganlarga mana zapas balon, dam krat kluch, pollarimiz do'stlar, telefon qilaverasizlar. Tozasiga qiziqqan bratlarimizga toza pashti narxi qancha? 6000. 6000? Kami bormi? Variantcha aka. Faqat naqdga. Bank qilib berasizmi bank? Bank gaplashaveramiz. Bozor qancha qildi? 54,5. 5450 qilib berilmabdi. Sharoitga qarab telefon qilinglar. Nomeringiz? 91620-9777. Bo'ldi aka, bozoringiz bersin. Tozasidan so'ragan birodarlarimizga mana akalar, Stalnoy svetda Nexia 1 telefon qilib olib ketamiz. Telefon qilmasalar uje odam to'planyapti, olib ketib qoladi akalar. Kapotda krilada kraskasi bor, yili 2010. Bankda puli bor. Nech pul bor? 23 million. 23 oyga ham yo 24 oyga ham? 24 oyga, hozir 2 oyligi to'lanib bo'ldi, 3-oyi endi. 2 oylik uje to'lanib bo'ldi, 3-oy endi to'lanadi. 2010-yil ishlab chiqarilgan do'stlar. Mana sizlarga mashina, Sons gibrid motor, akkumulyator, gidravlika, antifriz, podramnik. Ha do'stlar, ana ko'rasizlar, holati choklari. Hop, aka kraska qayerda? Kapotda krilada, motor hadovoylari yaxshimi? Zo'r. Mana bank tuzguncha qanaqa dokument berasiz? Davernis beramiz. Prostoy davernis. Mana do'stlar. Lux salon tonirovka tortib qo'ygan, ichki salon holat patologlari. Telefon qilaverasizlar. Orqa tomonini ham bir qator ko'rsatayapsizlar ekan, mana do'stlar, orqa tomonlarining ko'rinishi. Temir metan gaz balon. Zapas, damkrat kluch, pollari. Ko'ylar zavodsko germetiklar choklari hamda tomondan ko'rinish choki va chap tomondan ko'rinish. Aka, bankni uzib olsa necha pulga berasiz? 2600. Bo'lishimi?
2600 ga bankdagi pulini uzib olishga kelar. Telefon nomeringizni aytib qo'ying. 93 442 32 77. Bo'laveradi, bozoringiz bersin. Bitta bankini ko'rsatib qo'yakalarga. Ha do'stlar, mana monolimda screenshot qolib turib, yaqinlashtirib ko'rsanglar tushunasizlar bank ro'yxatini. Fortuna bank, bemalol telefon qilasizlar. 25 oling. Dehqonlar qatoriga kirib kelyapmiz akalar. Nechchi yil aka? Klaskachi. Top tozasidan 2010 dan. Sapachoyda butamon dortolar jinde bor. Yurgani qancha? 164 ming yurgan o'rtoqlar. Halol aka. O'zini haloli javob orqa tomon siraz ko'rsatib qo'yay do'stlar. Temir metan gazi bor, choklari. Aha, hamda avtomashinaning bu tomonidan ko'rinishi. 15 razmer balon pollari va bu holatlari. Va avtomashina do'stlar, qaranglar. Salonlarimiz hozir yurganini o'zimni ko'rsatib qo'yaman. Paysa necha aka buni? 164812 km gazi bor, birinchi paysa, pashti toza mashina o'rtoqlar. Mana holat patologlari. Narxini qancha deyapsiz? 8800 kami bor. Akalar, telefon qilaverasiz. Sotilmadimi bu? Necha yil bo'ldi? Yili nechchi? 66 deysizmi? Tozami? Yurgani qancha? 100 ming. Qulluq bo'lsin. 6600 ga kraskasi toza, 100 ming yurgan. 16 mi bu? Ha, ko'rdinglarmi? Anlar olyapti akalar. 18 motor, gidravlika, antipress, padranik holati. E'tibor bermaymiz, qarochi do'stlar, 18 motor. Motorlari yaxshimi aka buni? Usta ko'rdi, zo'r motorlar. Bo'l, nech pul deyapsiz? Xolasi yo'q. 88, 8800 kami. Variantga berasizmi? Yo'q. Nomeringizni aytib qo'ying. 99li, 020 66 62. Bankchi. Yo'q. Bo'ldi, aka bozoringizga bersin. Cobalt sotilibdimi aka? Necha pul bo'ldi? Sotilmadimi? Bo'ldi, joy izlayapti aka. Xullas, bozor to'lib yotibdi, mashina ko'p, g'ich-g'ich mashina kelaverasizlar aka. 184 ming yurgan, 2015 kraskasi 30-40% bor, Nexia 2 do'stlar. Mokri svet mana pod zakaz. Aka, kelaverasizlar. Dokumentlarga javob aka. Motor, xadavoy, korobkalari kamchilik yo'qmi aka? Hamma yo'q zo'r do'stlar. Sizlarga balonlarni ko'rish kraskasini aytdim. Motor 1.6, konditsioneri bor, Lux salon gidravlika hamma yo'q bor akalar. Mana ositerlarini ham ko'ringlar, ustalar bor oramizda. Behijoat ko'rasizlar. Tomonlarini ham ko'rinishi. Motor ukan behijoat-da, rasxod pasporti yo'q. Kraskasini aytdim. Hamda orqa bagajni ochinglar akalar. Yaxshi, bu tomondan chiqib tushish joylari mana. Sizlarga ko'rinishi pastdan ko'rinish. Eshiklar ham gup-gup. Va bu tomondan ko'rganlarga ko'rinish choklari, o'yin tomondan ko'rinishi, temir metan, zapas, damkrat, balonlar, yangi zapas balonlar. Aka, narx qancha? 6200 kam bor, 2015. Variantchi? 3 million puli borga bankda bo'ladi. Bank. Barterchi? Bozor qilmadimi narx? Hech kim bermaydi, sir bo'lmasa. 5500 narx ko'rib turgan. Nomerda aytib qo'ying. 15. Narxi 94li, 101 45 qarab. Valla, aka bozoringiz bersin. Sog' bo'ling. Mana kelar. Hop, o'zimiz obunachilarni uchratib qoldik. Qarochi, hammasiga salom. Gapiravering qattiq-qattiq. Sanjar, kelaversam mashina arzon bo'lib ketdi. Ha? Sanjar, xo'sh. Aka, nima yolg'on gapiryapsiz? Mashina arzon bo'lgani yo'q. Mashina qimmat bo'lib ketgan. Ha? Bilmaysizlar-da buni. Bo'laveradi. Gapi, qozoqcha gapirib qo'ying bitta. Mahmudjon chiqib qolsa aka, ayting. Ha, mana. Mana akalar, men mashina yetdaman. Pokin qarag'an shu yerda. Kelaverasizlar. Bu aka aldayapsizlar, u qimmatlab yotibdi mashina. Lakni bosinglar. Lakni gumbullatinglar aka, lak. Hozir 4 mingda 5 ming to'kib ketdi. 2009 da 6200 deb ketdi aka. Toza ekan endi. 100 ming yurgan aka. Lekin vaqti qimmat, 2009 da 6200 deb yotibdi, vaqti ko'rsatganingizni ko'rsanglar. Nechchi kistanlar siyetda aka? 6200 2900 olib ketyapti. Endi mayli, nasib endi bu.
yaxshi kunlardan insan bo'l. Ibo, senga ham. Ibo, ishni qiling, brat, soqqani qiling. Kelib, tashrifingni olib kel. Bo'laveradi. Topib to'ldiraverasiz. Qanaqa mashina qidiryapsiz, aka? Nexia 1. Pulni yaxshi deb bosib kelgan ekan, mana kashalokchalarni, dollarlarni. Oho. Bo'laveradi, aka. Son stramblyor motor, Nexia 1. Akalar, gidravlikasi bor. Mana sizlarga stalnoy svetda. Yili necha, aka? Kondisionerlari necha bo'lganmi? Yili 4, kraskachi. Pechatmi? Kraska top toza o'rtoqlar, pechat, gazlari bor, benzin yuram yurmaydimi? Benzinga ham yuradi, do'stlar. Qayerdagi mashina? Asakani mashinasi, do'stlar. Linonum, Polik. Ana bunaqa o'rtoq avtoshipkalari, Luks salon, chexol. Endi holati o'rtoqlar ko'rib turibsizlar, salonlarini. Dokumentlarga javob, aka. Do'stlar, dokumentlari behijolat, yurish-turishlari behijolat. Ochildi, aka. Yurish-turishlari ham behijolat deyapti. Mana sizlarga temir metan pollari, ichki holat, ko'rinishlari. Buni ham kelishtirib, zapas balon damkrat qiluvchi yo'q ekan. Narxini endi qancha deyap, sarzonni? 6000 deyapman. 6000 kami bor. Variantchi? Bank qilib olaveradi. Barterchi, aka. Barter devo bo'lsa, libo bo'lmasligi barter bo'ladi. Yarim puli bo'lsa, bir yangi yilga cheplashtirmaymizmi? 2 oy. Nima foydacha, qiynalib qolamiz. Nomeringizni aytib qo'ying. 95lik. Aha. 064. Aha. 3095. Valla, aka. Bozoringiz bersin. Bu ham toza. Buni narxi qancha? 5.5000. Yurganichi? 586. 586 ming yurgan o'rtoqlar, buni 5500 dan tushib beramiz deyapti. Buni ham kraskasi toza, luks konditsioner, tramblyor motor. Tramblyor motor, do'stlar. Ekonomichni deyishadi ko'pchilik, shaxsan o'zim minmaganman o'rtoqlar, mana. Holat, ichki salon, patologlarning ko'rinishi. Orqa tomonlarini ukam deganlarga choklari, temir metan gaz balon, o'ng tomondan ko'rinish choki, zapas balon, aha, va pollari, vatandoshlar, ko'ryapsizlar holatlarini. Gap yo'q. Bu 5.5 dedinglar-a? Barter bor bunga. Bunga ham barter bor, bunga ham barter bor, devo bo'lsa bo'ldi aka, bank qilib beramiz, bank qilib beramiz. Aka, naqdga qildimi bozor? Bu necha pul qildi? Bu nechi? Buni 4700 qildi. Hozirgi nomeri? Yo'q. 691 2609. Bo'ldi aka, bozoringiz bersin, sog' bo'ling. Bu do'stlar Gentra. Gentra 1.5 dedim. 2017 gazlari bor. Kraska qanaqa? Mashkirli va petnosi bor. Yurgani qancha, aka? 197 ming yurgan, aka. Texnik holatini so'ramay qo'yaymi, aka? Javobi. Qayerdagi mashina? Asakani mashinasi, Linonum, chexol, akalar, salonlar, Lux Paisa nechi bu, aka? Birinchi pozitsiya. Ko'ryapsizlar holatlarining ko'rinishi. Orqa tomon, akalar, mana sizlarga ichki salon, chiqib tushish joylari, bu tomon patologlari. Hamda o'rtoqlar, bu tomon holatlari, ya'ni temir metan gaz balon, choklari, pollar uka jonim deganlarga, mana sizlarga pol qismlari. Narx qancha buni? 11 ming kami bor. Variantga berasizmi? Barterichi? Devo mashinaga barteri bor, naqdga 11 ming kami bor o'rtoqlar. Bemalol telefon qilib aloqaga chiqib olib ketaveramiz. Bank qilib beramiz biz, aka. Barterchi, barter. Bor. Aka, bir naqdga qancha bir? 10 ming. 10.5 pasichi. 10.5 shtar. Nomerni ayting. 104.165. 102.65 94 kodi bilan, aka. 10.500 naqdga 17 ni berib yuboraman. 17 dizelni telefon qo'yinglar. A! 2009, rangi oppoq. Kraska qanaqa, aka? 30% bor. Qayerdagi mashina? Shahar kimi? Sharxon. Luks salon, aka. Mana Linonim, chexol, ichki salon, bar, patolog, podushka, madushka ham yo'q bor. Hop, yurgani bir ko'rib qo'ying, akalar. Yurgani motor qilingan, 582 ming yurgan. Qadavoy korobkalar yaxshimi? Dokumentchi, aka. Dokumentlari ham zo'r, do'stlar. Bo'ldi, aya, xos.
Motorlarini bir ko'rib qo'yaylik. Aka, u sitr qanaqa? Yechilganmi? Bu sitr o'ziniki o'rtoqlar. Mana bu tomondan ko'rinishi motor 1.6 gidravlikasi bor. Bes kondisioner mashina, gazlar bu tomondan ko'rinishi. Bu aka sizga chaqlar holati. Gidravlik, antipress gidravlik. Jonim deyapti, bexijolat. Telefon qilib aloqaga chiqib ketaverasiz. Mana bu tomondan, orqa tomondan ko'rinish shoklari, temir metan, zapas balon do'stlar. Pollarimiz ko'rinish holatlari. Yaxshi. Narxini qancha deyapsiz? 5210 beraman. Variantchi aka? Bu variant. 1000 puli borga berasizmi? 1000 puli bor. Yangi yilgacha. Nech? 3000? Eng kami 3000 puli borga akalar, variantga gaplashaveramiz. Qancha muddatga? 3000 puli borga 6 oyga o'rtoqlar Nexia 2 olib ketaverasizlar. Narxga necha pul qildi bozor? Narxga 4800 ga beramiz. Sotilishi. Ha, sotilishi. Magazin bahosi. Magazin bahosi 4800. Ha. Bo'laveradi. Telefon nomerlarimiz 160 97li, 164 30 30, 91li, 499 0078. Bo'laveradi. Bozoringiz bersin aka. Ha. Qanaqa? Bor, 30%. 30% kraska bor, 1.5 motor, 2007 tokalar. Voy, o'zimiz radnoylar, jigarlar. Keling aka. Nima gap? Hurmatingizni bersin. Charchamayapsizlar? Bo'lyaptimi? Gullar yashnab kelsin. Yashang, yashang inshaalloh. Aytganinglar kelsin aka. O'zimiz obunachilar bugun bir 20 ta odamni ko'rsatdim. Voy! Har qadamda obunachilar. Aka, charchamayapsizmi? Bizning bo'lyaptimi? Tinchmisiz? Kraska qanaqa edi aka? 30%. 30% uslitr, chakuv uslitri. Joyida uslitri. Yechilmaganmi? Yechilgan bo'lsa aytib qo'ying. Ha, yechilmagan. 1.5 motor, gidravlikasi bor, akkumulyator. Mana do'stlar, podravniklarning ko'rinishi va choklarini uka jonim deganlarga holatlari. Gazlar bor. Benzin yuramish ep. Yuradi. Benzin ishlaydimi? Anu, pechkasi. Pechka ishlaydi, pechka. Pechkasi ishlaydi o'rtoqlar. Qish kelyapti. Qish g'amini yozda ye. Mana do'stlar, linonim, chixol, tarpeda. Ichki salon, orqa tomon, patolog holatlari, afshiplarimiz ko'ryapsizlar holatini va bu tomondan salonlari. Chiqib tushish joylari, afshipki, ichki salon, chixol, patologlarni ham ko'ryapsizlar. Orqani bosib qo'ying, brat. Mana do'stlar, temir metan gaz balon, qozonlarimizni ko'ryapsizlar. Bu tomondan ko'rinish qozonlari do'stlar, zapas pollarini ham ko'ringlar holatim. Buni narxi qancha? Narxi 4300 kami bor. Variant? Variantdan bor, 2000 puli. 2000 puli borga necha joyga? 3 joyga gaplashaveramiz aka, telefon qilaverasizlar. Bozor qildimi aka narxga? Bozor qilyapti. To'g'risini ayting, necha pulga bermaysiz? Shu 38-39 beryapti. Nomerlar. 90li, 142-69-69. Bo'ldi aka, bozoringiz bersin. Sog' bo'ling. Xohlang variantga oling, xohlang naqdga oling akalar. Bermaganini ham aytdi, telefon qilaverasiz. Bu yoq mana akalar. Ancha. Qanaqa mashinaga? Bo'l, hozir o'taman aka. Hoji aka, necha yil bo'ldi bu hoji aka? Necha yil bo'ldi? 8 yil. Yilichi? 12 yil. Qulluq bo'lsin. 2012 o'rtoqlar toychoq 8000 ga ketibdi. Gap yo'q. Qo'shnim sotib yubordi, xuddi shunaqa akalar, 74 ga bera oladi. Garang dedim, bozorga olib chiqqanda 8 ga sotardi mana. Necha kamilik buni? 98 soza. Yurganichi? 375 ming. Qayerdagi mashina? Andijon. 275 ming yurgan Andijon Piyaspoya. O'ta tozami aka bu? O'ta. Tekshirish olyapti, aytib qo'ying. Bu yagona bo'lgan qutiga ko'rsatib olaveradi. Ha, konditsionerlari bor o'rtoqlar, tramvlyor motor, podravnik, gidravlika, antipress. Gazlargacha bor. Benzin yuradi akan. Benzin, gaz. Mana aka, u sitrlarini ko'ryapsizlar. Holatlarining ko'rinishi bo'laveradi. Yurgani qancha? 275 ming yurgan. 275 ming yurgan Saka diska samam o'rtoqlar balonlarni qo'yib qo'ygan. 98 bo'lsa, bu yoqdan akalar 22, 10 yil, 20 yil, 4 yil bo'lsa 24 yil bo'lyapti ekan shunda. 24 yil saqlangan deb qo'ysalar bo'laveradi ekan. Mana holati. Endi jas saqlanmaganim. Ha, aka, salonlar mana sizlarga. Aka, motor, xadavoy, korobka javobi. Hamma yo'g'iga javob, afshipga ko'tarib tushirgich, sideniya, bar, ana akalar holatlari.
signal ham zildik shekli o'zgan, ichki salonlar, plekslar tortib qo'ygan. Xullas ideal holatdagi Nexia 1 minaman degan birodarlarga. Mana holatlar. Qaysi naga? Bo'ldi, gap yo'q. Mana ko'ryapsizlar holatini, pastlarini ham ko'rsatib qo'yin sizlarga akalar. Bexijolat gap telefon qilasiz. Sakalisga. Ya orqangni yopib qo'yibsiz, brat, desam ochiq ekan. Mana do'stlar. Pollarini ko'rsatay sizlarga, pollarini akalar. Mana pollari. Holatlari, choklari, u tomonidan ham ko'rinishi, zapas balon, damkrat, kluch hammasidan bor. Metan nechtali? 100 talik temir metan. 18-inchi yil qo'yilgan. Obratni klapan. Narxi nech pul deyapsiz aka buni? 6500 xolos. 6500 kam bor, variantchi. Variant. Barterich aka. Devo bo'lsa kelishamiz. Devo bo'lsa barterini gaplashamiz o'rtoqlar. Naqdga nech pul qildi bozor? 5800. Nomerni ayting. 93-lik. 442. 442. 0577. 0577. Telefon qilib aloqaga chiqib olib ketamiz akalar. Sog' bo'ling aka. Nechama aka? Sons gibrid motor 2013 gidravlikasi bor. Kraska qayerda? Kelishib kapotda do'stlar. 195 000 yurgan. Ustitr o'ziniki aka, endi nimasi buni? Ana do'stlar, ko'ryapsizlar holatini, patrolning bu tomonidan ko'rinishi. Motor rasxod bormi? 1 gram rasxod yo'q. Hadavoylarichi? O'rta balon yumshoq, yangi. Mana do'stlar, yumshoq yangi balon deyapti. Balonlarni ko'ryapsizlar holatini, pavorodniklari, salonlarimiz mana sizlarga. Renault'un Pollux, sedan chexol, bar, torpeda, orqa tomon, pataloglar. Va vatandoshlar ko'ryapsizlar holatini, chiqib tushish joylari. Ichki salonlardan ko'ryapsizlar. Pulini nech pul deyapsiz? 6200 deyapman. 6200 kami bor. Zapas balon, temir metan, pollari, holatlari. Yaxshi. Va do'stlar, mana sizlarga u tomondan ko'rinishi. Amak variantga berasizmi? Yo'q, variantni endi qahramon. Yangi yilgacha so'rashyapti, 3000 pulim bor deb. Kelisha olmaymizmi? Beraman. Naqdga nech pul edi bozor? Bozor nech pul qildi? 5700 beraman. 5700 qildi. Nomerni ayting. 97-lik. Aha. 838 0149. Bo'ldi. Bozoringiz bersin. 3-chi paysa avtomat korobka. Mexanikami? Bu zavodskoy mexanikami? Avtomat mexanika qildirgan. 3-chi paysa. 2010 do'stlar, ko'rlar, rangi oppoq sakka diskalari bilan luklari ham bor o'rtoqlar. Gentra Pendra deysizlar, lassaga yetadigan yo'q. Legendariy o'rtoq temir metan gazi. Kraska qanaqa? 20% kraskasi bor vatandoshlar. Salonlarimiz Linonun, Poli g'ishlarimiz, afshipkasi Aquaprint do'stlar, torpeda, bar, chexol, mutomon, patologlari. Gap yo'q. Yurgani qancha? 460 ming yurgan akalar. Motor, xadavoy, korobka qanaqa? Motor, xadavoy, korobka yaxshi, rasxoti yo'q do'stlar. Mana 1.8 motor, gidravlika, antipress, gazlari bor. Bu 10 ekan aka. Dokumentiga javob aka. Qayerdagi dizi mashinani? Buloqboshi. Buloqboshi, dokumentlarga javob, Linonun Polik. Mana do'stlar, salonlarimiz aytib o'tgandek avtomatni mexanika qildirib qo'ygan, chiroyli qilib o'kalar. Rullarimiz ham mana ko'rinishi, cruise control, boshqaruv tizimi, xullas aka, cruise control bilmadim, ishlaydimi, ishlamaydimi? Ana aka. Narxi qancha edi akam? 7.5 gam. 7.5 gam bor ekan aka. Bozor nech pul qildi? 7 ga bermadingizmi bozorga? Mana do'stlar, ko'rib turibsizlar holatlarini. Bozor 7000 qilibdi, bermabdi. 7 ning ustiga yursa beraman demoqda. Mana akalar, bu yo'q, mana u sovet davridagi servantlarni qo'yib qo'yibdi. Narxi surlar chekilgan, ha? Kitayskiy eshiklarga o'xshab, bo'laveradi. Zapas balon, damkrat, kluch, xullas mana. Narxini nech pul dedi? 7.5 desa, 7 ga bermayman. Pulni. 7 qildi. 7. Variant berasizmi, variantga? Bank. Bankmi? Barterichi deb o'ygan. Bo'laveradi. Bo'laveradi, ha? Nomerni ayting. 91-lik. 606-6003. Bo'ldi, bozoringiz bersin. Qiz banki bor. O'z haydab yurgan mashinami bu? Dehqonchilikmi yo?
Agansızlar. Bo'ldi. Tayyor banki bor. 2009 do'stlar. Rangi oppoq Lacetti surar ekanlarga mana qara tayyor bankini olib qo'ygan. Banki bilan olsanglar Prastoy davinnisi beradi yoki ligasini o'zidan kelishasiz. Kraska qanaqa? Yurganichi. 480 000. Paysa nechi? İkinci pozitsiya. Lenonim, Polik, Afshipka ko'tarib tushirgich, Sedenia, Bar, Salonlar, Lacetti rul. Orqa tomon patologlarimizni ko'rinish holatlari. Bankni oxirida tushuntiraman sizlarga. Pokoleniya gazi bormi? Bor. Pokoleniya gazlari bor do'stlar. Stoykalarini ham ko'ryapsizlar holatini. Va avtomashinani vadan boshlab mutamoman ko'rinish holatlari. Qani? Bir ko'raylik, chokalar. 1.8 motor, gidravlik, akkumulyator, antifriz, padranik do'stlar. Ana, sizlarga gazlarini ko'rinish holatlari. Pulini ham ukam chiroyli qilib kelishtirib beraman demoqda. Yaxshi. Aka motorda rasxod, xadavoy, korobka. Korobkalarichi. Korobkalari ham yaxshi o'rtoqlar. Mana sizlarga ikki salonlarning holati. Ko'rasizlar, bu tomondan ham. Yaxshi. İçki salonlar mana. Xo'p, orqa tomonini ham ko'rsatayaklar. Balonni yangi demaymiz. Orqa tomon spoilerlari va avtomashina bu tomondan ko'rinishi. Ha, doim mashaqa aka, men atay odam yo'q joyga kelib syomka qilaman desa, men kelishimga uje xaridorlar kelib oladi, osib olmasa. Mana somonlarni tashib, preslar xullas polini ko'rinishi. Narx qancha aka? 8000 kami bor. 8000 kami bor. Bugun to'lasa 34 millionmi, 32 millionmi? Shuning 595 ming to'lanadi to'g'rimi? Ha, 3306. 32 million bo'libdi. Aynan. 5 million emas, 8 kami bor. 3000 chiqarib olsa. Ana do'stlar. Bugun do'sta to'lasa 32 million bankda puli bor. Yoki de o'rtoqlar 21 oyga sizlarga mana ketdi uje 3 milliondan pastlab 07 06 24 gacha. Aka bankini yop bo'lsak necha pul deyapsiz buni? 4000 kami bor. Sotilishi. 32 million mi hozir 34 mi? 33 million hozir do'sta yopsi. To'g'rimi? Ha, atak esicha oyma-oy to'lab yopsizlar ham bo'laveradi aka. Telefon qilaverasizlar, 4000 ga mana sizlarga Lacetti, tam bankda tayyor puli bor. Bankini o'z yop ber, naqdi gaplashsak. 8 kam bor. Bozor nech pul qildi? Bozor endi so'rayapti. Nomerni ayting. Qayerda? Nomeringiz. O'zimning. Yangi olgan. He, bilmaysizmi? Rossiyadan kelmadingizmi? Keldi-da. Mobilda nechida ko'radingiz? Bilmayman aka. O'zimizni obunachilarni uchratib qoldim yana bitta. Hop, hoja aka, nima gap? Anjon marhamatdan salom. Hey, ko'prikni qurib oldik deb qo'ying. Sizlarga salom. Yashang. Bormanglar, urush bo'layotgan bo'lsa qaytinglar. Yo'q, urushda vaqt emas, internetda xolos aka, men gaplashyapti. Mashinalar bozorda juda qimmatlashyapti. Ana bo'lmasa. Mana. Bozor to'la mashina o'rtoqlari. G'ich-g'ich, mana shu ikki toshdan kelib turib, bitta do'zingiz, bir yetarsiz mashinaga tegasi o'rtoqlar. Bozor qimmat, baraka oz. Rossiyadagilarga omad. Soqqani qilinglar, soqqani. Menga ham bosinglar. Nima bo'ldi aka, topdingizmi? 95 li nomer o'rtoqlar, Lacetti. 068 0896 jigarlar olib ketamiz yangilab. 96-yil ishlab chiqarilgan Nexia 1 oppoqdan vatandoshlar ko'rilar holatini. Kraska qanaqa? Polni kraska. Yurgani endi o'rtoq so'ramay qo'raman. Mendan ham katta. Tuzingiz sakov. Tramblor motor. Ana do'stlar, kaltagi chokam. Yo'g'a javobi ariq pariq stalvab stalvab cho'g'lamagan. Ana do'stlar, ko'rinishi choklari bu tomondan gazlari bor. Aka, bu tomon ko'rinish padraning holatlari. Motor chaga rasxod qanaqa? Motor yangi bo'lgan. Yoqpoq yemaydi. Qadavoylari yaxshimi aka? Qadavoylar zo'r. Korobkalar joy-joyda. Korobka ham zo'r. 8000 ish qilib. Qolora, qayerdagi mashina? Xonobodniki. Xonobodning mashinasi do'stlar. Kurortning zonada yurgan ekan-da.
Mana dostlar, barlar, bu tomon holat, kashalarda dollarlar xullas. Aka, assalomu alaykum. Tuzingiz olyapsizmi aka? Charchamayapsizmi? Temir metan gaz balon. Bu tomondan choklari do'stlar. Bu holatlari ham. Pollarini uka jonim deganlarga, akalar mana sizlarga pollari, holatlari. Hamma yoqda sumkachilar, sumkaning ichida dollarlar. Nech pul bu? 4000 kami bor. Variant aka? Naqdga 4000 kami bor akalar, mana orqa tomoni. Barterini gaplashamizmi? Nech pul bor ekan? Ey barter, qanaqa mashinaga degani? Matizmi, Tikomi? Bo'laveradi, Tikosi bo'lsa ham kelishib olamiz. Nech pul endi mo'ljal aka, 32 mi? Mo'ljal aka 38 ga berib beramiz, dangal. Bozor nech pul qildi? Bozor 35 qildi, bemayli. Nomerni ayting. 90 li. 525 32 99. Bo'laveradi aka, bozoringiz bersin, sog' bo'ling. Aka, aloqaga chiqib olib ketaveramiz. Do'stlar, 3-chi Lacetti, buni ham bankda puli bor ekan mana. Bugun bank juda ko'p chiqdi. Ovora bo'lib yurmaysizlar, bankini tayyor qilib olib qo'ygan ekan. 2009. Kraska qanaqa? Kraska oldi kirilarda bor. Mana tomonmi, narigi tomonmi? Shopper tomonda oldi kirilarda, orqa tomonda kraskasi bor do'stlar. Orqaga tonirovkalarni qilib qo'ygan, sakka diskalar akalar, balonlarni endi almashtirasizlar olgandan keyin. Yurgani qanchaki? 394. 394 ming yurgan. Motor bo'lgan. 1.8 motor, motorini qilib qo'yibdi. Hadavoylari yaxshimi? Aka, benzin yuradi mashina? Benzin yuradi akalar. Mana, ko'ringlar holatini. Gazi bor. Bankini sizlarga oxirida tushuntiraman. Mana balonlarimiz ham ko'rinishi. Aha, hamda avtomashinani do'stlar, bu tomondan Renault Polux Sedenia, afshipka kar mana ko'tarib tushirgichlar holatlari. Ichki salon, bar kojinni, chexol, atroflarimizni holati. Hamda mana aka, chiqib tushish joylari, ichki salonlarning holatlari. Bexijolat. Boy aka, orqani bosib qo'yingchi. Yo, bosibman, bo'l. Temir metan. Ye! Shop-shop bobolarimi? Mana do'stlar, kiraverasizlar, o'roq-poroqlar hamma yo'q sizlarga bonus. Mana zapas balon, pollar ko'rinishi. Lacetti bu amaç. Narx qancha buni? 7200. O'zi uzvoladigan bo'lsa 3700. 7200 naqdga bankini yop beramiz. O'zlar uzvolsanglar 3700 kami bormi? Kami bor. Necha oy to'lagansizlar aka? 1 oy. Yangi olmadim. Shunda hozir 38 million bankda puli bor. 38 333 000 hozir yopsizlar puli bor. Atak oyma-oy bo'lib to'lashga 24-yil 11 oktyabrgacha o'rtoq mana sizlarga holati. Screenshot qo'yasizlar, buni ham batafsil o'zlar ko'rib olasizlar yoki da aloqaga chiqinglar. Bankini yopib olib bir to'g'riga mo'ljal qilyapsizmi aka? Berasizmi to'g'riga? Bu to'g'riga jinni qiynalib. Nomerni ayting. 90 022 60 64. Bozor qildimi? Bozor qilishdi. Nech pul? Naqdda 6800. 6800 naqdga berilmapti. Aka, bozoringiz bersin. Sog' bo'ling. Do'stlar, telefon qilib olib ketaverasiz. Lacetti'ni jentra qilingani yil 2010 qop qorasidan jigarlar. Ko'ringlar mana sizlarga holati. Kraska qanaqa aka? Uchinchi pozitsiya. Mexanik ekini? Salonlarimiz do'stlar, akvaprintlar ko'ryapsizlar, sezdirib ko'rishni afshipka, Lux salon, Sedenia bar. Yurgani qancha aka? 300 mingdan oshgan. Texnik holati yaxshimi? Yo'q. Rasxodlari yo'q-a? Texnik holati yaxshi, rasxodlari yo'q o'rtoqlar. Jentra qilingan. Qani buni tili? Mana ekan tili. Mana do'stlar, 1.8 motor. Holat ko'rinishi. Bugun ikkinchi shunaqa Lacetti'ni ko'rsatyapman o'rtoqlar. Ya'ni o'sha jentra qilinganini chiqib qolsa yana ko'rsataman. Zakaz bor edi bularga, ko'raverasizlar. Holati, do'stlar, o'ng tomon eshiklari. Kaltak, paltak yo'q. Havaski ukam qilib qo'ygan demoqdim. Mana orqa tomonlari. Propanmi? Propan. Propan gazi bor, do'stlar.
Ana pollarimizni ko'rinishi, holatlari. Narx qancha? 8000. Qancha? 8000 kami bor. Variantcha berasizmi? Endi nasiyaga berib turishimiz mumkin, ozmoz yetmasa. Barterichi. Barter bo'laveradi. Barter bo'laveradi. Nasiyaga nasiyaga qancha yetmasa berib turasiz? 5000 puli bo'lsa kelisha olamiz-da. Bo'laveradi. Assalomu alaykum. Opa, charchamayapsizmi? Mahmudjon. Tinchmisiz? Telefon nomeriniz aytib qo'ying. 93li. Aha. 820. Aha. 1133. Bo'laveradi. Akalar, telefon qilaveramiz. Bozor necha pul qildi? 7070 berasizmi? Bo'laveradi, aka. 7000-7100 atrofida qilib berishmabdi. Bozoringiz bersin, aka. Assalomu alaykum, akalar. Anjon mashina bozoridamiz. Anjon. Bugun anjonchasiga video bo'ladi, shuning uchun akalar bitta like, klas, dislike ham bosib qo'yinglar, farqi yo'q bizga. Akalar, xullas, sizlarga birinchi mashina mana Nexia 1, legendarni Nexia 1 desak bo'laveradi. Yili necha dedingiz aka? 96. O'zingiz qayda yurgan mashinami bu? Dokumentlarga javobi? Traskasi qanaqa ekan? Polniy bo'lgan. Suvaklari, oldi orqa kaltay paltaylari. Xudo xolasa, behijolat aka. Balonlarimiz Maxter balon. Mana ko'ringlar kalpaklari. Aha, va avtomashina bu tomondan mana sizlarga ko'rinishi. Bo'ldi aka. Xo'sh, shpaklovkalari bor aka, ancha-muncha. Motorlarimiz Trambler motor, Atlant akkumulyator, podravniklari, bez gidravlika mashina, holat ko'rinishlari, choklari va bu tomondan mana sizlarga ko'rinishi. Aka, motorda rasvodlari bormi? Mo'u sitr qanaqa sitr oldim? Mana o'zi temir. Yechilganmi, yechilmaganmi? Yechilmagan. Hop, aka, negalaridan salonlarimiz ham deganlarga, mana salonlarimiz. Ko'ringlar, linonim polik eshiklari. Endi mashina yiliga hozirdolar, yiliga mosini ko'ryapsizlar. Salonlarini va patologlarini. Qayerdagi aka mashina? Asakan mashinasi do'stlar. Asaka, bu tomondan mana chiqib tushish joylari, ichki salonlarining holatlari, patologlari. Behijolat tugam demoqda. Orqa tomonlari mana bunaqangi spoilerlar. Hamda do'stlar, ko'ringlar, pollari, choklari. Zapas balon, zapasga girmetkalari, choklari, gazi temir akalar. Hamda avtomashinaning bu tomondan mana sizlarga ko'rinishi. Narxini qancha deyapsiz aka? 3500 ozmoz kam bor. Variantga berasiz. Barterchi. Faqat naqd pulga. Do'stlar, bank bo'lsa kelishaveramiz. 3,5 ming ozgina kam bor. To'g'riga berasizmi 3 ga? Nomerni ayting aka. 93li. 155 25 00. Bo'laveradi aka. Mahmudjon desiz chiqadi. YouTube'da. Do'stlar, telefon qilib olib ketaveramiz. 3,5 ukam kam bor deb faqat naqdni gaplashamiz demoqda. Ana, sizlar so'ragandek Nexia 1. Do'stlar, yili yangisidan 2008-dan, ya'ni o'sha Nexia 1 ga yangida endi buni yili. 2008 o'zi to'xtagan, oppoqdan mana sizlarga motor 1.5 gidravlikasi bor. Kraska qanaqa? Top toza? Petnochi, petno. Riftovka bordir? Yo'qmi? Bor. Qayerda aka mashina? Sharxonda. Sharxonda mashinasi do'stlar, balonlarimiz ana sizlarga ko'rinishi, holati. 1.5 motor, oldi orqa pechat, kraska toza. Motor rasxod chaka? Yo'q. Xadavoy korobka? Motor rasxod yo'q, xadavoy korobka zo'r. Aha, benzin yuradimi? Benzinga yuradi do'stlar. Ana balonlarimiz va avtomashinaning ichki salonlari. Salon qismlari linonim polik, eshiklarimiz afshipka ko'tarib shirgich, chexol bar, ichki salon akalar. Stoykalari, pataloglari, plekslar tortilgan holati yaxshi va bu tomondan ham mana. Charchamayapsizmi boy aka, tinchmisiz? Holatlarini ko'rib bahosini berasizlar aka. Video registratorlarigacha bor ekan. Gap yo'q va avtomashina do'stlar bu tomondan ichki salonlari. Mana ko'ringlar. Nima kamchilik bor mashinada do'st? Kamchilik yo'q, javob aka. Oladigan, minadigan. Mana do'stlar. Temir metan, zapas balon, pollari. Narxini bir kelishtirib nech pul deyapsiz aka? 5500 kami bor. Variantga? Barterichi. Barterga ham yo'q, variantga ham yo'q o'rtoqlar. Bir bozor qancha qildi buni? Rossiyaga solamay
5100 5200 5000 5000 pastı vermezsin. Bitmedi mi? Nömer de atayım. 94'lük. Aha. 100. Aha. 40-35. Olur olur ki. Bozol izlesin. Eşti ver ki. Telefonu kılıyor aslında. Bu ne ne çeke? Neksik kim? Kras kas kanaka bunu? Sıcıt bu. Ha sıcıt bu yiyen. Oldu orka kaltayları çeke üstüytürler. Geçilgen bu üstüytür ki? Ana dostlar. Geçilgen şekili ki? Dostlar bilmedim de yaptı. Kullas teşhiri olur aslar. Ana o görmüşlerim. Motoru bru oldu buna ki eğer. Hidralikası yok. Ana. Görürler. Çok rarını. Rasxot bu motorda? Yok. Hadavoylar için. Hadavoy yaxshi, rasxoti yo'q. 10 kun bo'ldi motoriga. Motoriga 10 kun bo'ldi qildirib qo'yganmiz. Probegini qancha dedingiz? 380 ming yurgan, salonlar luks qilingan, linonim, polik, do'stlar, mana stoykalari, sidenye chexol, bar, ichki salon, magnitofon, torpeda, mana polni, pollarni, patologlarni ko'raverasizlar. Dokumentiga javob aka. Natarsa sanasha gaplashaveramiz deyapti o'rtoqlar o'zlarining nomida. Mana, choklari. Ana taglarini ham ko'rsatib qo'yay sizlarga akalar, taglarini. Mazalicha ana tag qismlari akalar, sizlar. Xullas, ukam deyapti. Nech pul deyapsiz akam buni? 13.5. Sotilishimi? Sotilishi. To'g'riga bo'lmaydimi, to'g'riga? Do'stlar, bo'lishi 4500. Variant kelib berasizmi? Yo'q, yangilgacha ham bermaysizmi? Faqat naqdga o'rtoqlar. To'lka na. Telefon nomeringiz ayting aka. 94'li 100 40-35 dolar ki bozoringiz bersin. Sağ olun. 2009 dostlar Bro 6 kondisyonerleri bilen. Kraska kanaka yedi? 5-10 faiz var. Kirilo'da eşiğinde pas da var dostlar. Balonlarımız bana sarge. Greenlander. Oldu orta butun. Akeler kondisyonerleri işleydim hocam. Yurgani qancha yurgani? 250 ming yurgan. Nima kamchilik bor mashinada? Shopir kam. Minish kerak xolos o'rtoqlar. Shopir kam. Balonlari ham yaxshi ekan. Benzin gaz yuraveradi do'stlar. 9 salon luks, linonim, polik. Xullas akalar mana pokiza qilib akalarimiz olib chiqdi mana. Taglarini ham ko'rsatib qo'yib akalar sizlar ko'rganga yarasha, bo'lganga yarasha bo'lib qolsin. Bu tomon ichki salon, chexol, pixol, patolog tayinovkalar tortilgan. Radnoy magnetofon. Ana mana eshiklari. Haligi gullamaganmi, zanglamaganmi degan birodarlarimizga ko'rib ko'rasizlar. 2009 va do'stlar mana orqa tomon temir metan choklari. Aha. Yaxshi. Bu mashina kiydi aka mashina. Mana nigarlar zavodga germetkalar zapas bo'lmoq joy joyda. O, brat narx qancha? 5700 ozgina kami. 5700 ozgina kami bor. Variantga berasizmi? Yo'q, naqqa faqat. Barteri chaqa. Barteri ham ko'ramiz, kelish bo'lsa. Nol o'radi. Akalar, bir 5 pasi bitam etmaydi. Yo'q, 5 pasi bitmaydi. Bozor qilmadim. Berishyapti, 5 deb pasi qilib. Yangilgacha bermaysizlar variantga. Naqqa. Nomerni ayting. 90-chilik. 559. Aha. 32-30. Akalar telefon qilib olib ketamiz. Akalar yana bitta 9 Sons motor, Sons gibridmi bu? Kraska qanaqa buni? 60% cha bor. Ha? 30% cha. Yurganichi. 14 balon o'rtoqlar. 314 ming yurgan, 30% kraskasi bor, stalnoy svetda, Nexa 2 vatandoshlar. Ko'rishlar mumkin holatlarini ana bunaqangi o'rtoqlar. Qalampir, ya'ni o'sha Espero Kalpay. Do'stlar, gibrid motor, gazlari bor, gidravlika, antifriz, padranik hamda choklarini ham ko'ryapsizlar holatini. Bo'laveradi vatandoshlar. Va bu tomondan ham ko'ryapsizlar holatini. Yaxshi, gazlari bor. Bo'laveradi. Pulini ham ukam chiroyli qilib beraman demoqda. Xo'p, deganda, mana do'stlar, balonlarimiz, skrilarning ko'rinishlari. Aka, motor hadavoylarga javob. Motor hadavoylar ham yo'q, cho'tki yurish turishiga kelar gap yo'q. Salonlarini ko'ryapsizlar akalar, balonlarini ko'rsatdim. Qanaqa mashina to'plang qilyapti endi orqa tomonda? Bagaj ochilarmi akam? Bagaj ochilmaydi. Musqo'yinchi bir bagajlarini ham.
Farklı tomonlarını hem korsatıp koyak eğer ana halatı dostlar. İçki salonlar, mütamon, patologlarımızı görünüşü. Hem de avtomaşiyani vatandaşlar, mütamonlar hem ana halatları. Temir metan gaz balon, çakları. Bu mütamondan görünüşü çakakılar halatı. Zapas balon, folları, balonları. Neç pul diyorsunuz bunun narxini? 5 yarım kami bor. Variant kimi birasiz mi? Fakat naqdga, barter için. Barteriga kelish olamiz. Bo'ldi aka, telefon nomeringizni aytib qo'ying. 99-970-0091. Bo'laveradi aka, bozoringiz bersin. 11. Stalnoy svetda, bratishka, Lasetti'lardan ko'rsatdiganlarga 1.8 motor Lasetti. Mana sizlarga akar, ko'rasizlar holatini. Bo'ldi aka. Aka, kraska qanaqa? Nariga ishi bilan kirillada bor. Yurganichi? 334 ming yurgan. Qayerdagi mashina? Qo'rg'on tepa. Motorlari yaxshi aka. Rasxoti yo'q. Benzin gaz yuraveradi. Rasxotlari yo'q, benzin gaz yuraveradi do'stlar. Salonlarimiz linonim qilamiz. Poliga bor ekan, ichki holat stokerlari. Orqaga tonirovkalar tortib qo'ygan chiroyli qilib, mana sizlarga magnitofon, torpeda hamda avtomashina do'stlar, bu tomondan chiqib tushish salonlari. Behijo do'kam demoqda. Va do'stlar, mana balonlarimizning ko'rinishi. Orqa tomondan spoilerlari, vatandoshlar, temir metan, pollarimiz, mana sizlarga pollari. Zapas balon, o'ng tomondan ko'rinish choki o'rtoqlar va chap tomondan ham ko'rinish choklari. Bleklar tortilgan holati. O'ng tomoniga ham chiqib tushish joylarini bir ko'rsat, biratishga deganlarga mana vatandoshlar ko'rasizlar. Chiqib tushish joylari, ichki salon, bar, katalog, bu tomondan holatlar. Nech pul deyapsiz aka narxini? 72 deyapti. 7200 kami bor. Variantichi? 12 million krediti bor, arasida 14 bo'ladi. 12 million krediti bor bankda. Kreditni to'lab olsa, nech pulga berasiz? Kreditni o'zi uzib olaman desa. 6200 ga, oltini pastidachi. Oltini pastida. Bo'lmaydi. Anoya bu? Fortunami? Bo'ldi aka, telefon nomeringiz. 14 million anaqasi qolgan. Bo'laveradi. Hozir yopsa 12 million, agar oyma yopsa 14 million, to'g'rimi? Aprelda tugaydi. Aprelda tugaydi. Nomeringiz? 94. 094-7222. Bozor qimmati nima? 6600 ga bir qop temirga qilishdi. 6600 ga bir qop temirga. Bo'laveradi aka. Bitta so'rash qo'y, bratishka. Yo, aka, assalomu alaykum. Savollar yaxshimi, sizsa tuzimisiz? Rahmat. Men Moskva dedim, men 10-chida keldim. Har doim sizni ko'rarman. Gapni erkak chaqasi. Rahmat. Boringizga shukr. Rahmat. Mayda turtib naraga jo'natyapman deb hamma o'lik chiqardi. Qandish, aka, rahmat. Sog' bo'ling. Mana shu tamiz bo'ladi. Bo'ldi bir. Obunachilarga bir narsa deb qo'ying endi o'zingiz. Hamma rasmni ko'rsatdim men. Bo'ldi. Rossiyadagi hamma sizlarga salom. Aha. Omatini bersin. Gap yo'q. Tinch bo'linglar do'stlar. Bo'laveradi. Mashinalarga. Yaxshi kelib olinglar. Like bosinglar shu tomoniga. Like bosinglar ukamga. Bo'laveradi. Hoji aka, mashinamizni. Armiyaga borganingizda ham attizni o'ndaqa deb turib, kelib tur yana boshladingiz. Ha, ha, ha. Aslida faqat ko'rardim ta sizni. Rahmat, rahmat aka, boringiz. Aka, assalomu alaykum. Chaqchaq zonaga. Xuddi o'z aka. Ishlar qaramoqchi. Mana aka. Omat aka. Yashang aka. Sizdagilarga, Navasiyirdagilarga salom. Bo'laveradi aka. Kanalga like bosib, podpiskaga tashab qo'yinglar. Abror aka, sizga Lasetti ko'rib yuribman. Yashang. Bo'laveradi aka, sog' bo'ling. Mana aka, o'zimiz obunachilar. Shu yerlarga bitta-bitta like bosmasangiz bo'lmaydi. Nechida keling? Cobalt so'ragan akalarimizga birinchi pozitsiya 2014, rangi oppoq. Mana aka, tonirovkalar tortib, chiroyli qilib. Kraska qanaqa? Top toza, yurganichi? 205 ming yurgan, kraskasi toza. Qayerdagi aka mashina? Asakani mashinasi do'stlar. Bir pozitsiya. Nosvoydan ham olaverasizlar, yengil-yengil okida. Dokumentichi, dokumenti? Akalar, dokumenti nomida muammosi yo'q. Motorlarimiz ko'rsataman sizlarga. Mana motorlari, pokoleniya gazlari bilan gidravlikasi bor. Aka, rasxot yo'qmi? Qadavoy korobkalar javob, ha? Qadavoy korobkalarga bexijolat, xudo xolos aka, telefon qilaverasiz. Anda mana orqa tomonlari. Orqa bagaj qayerdan ochiladi? Nechta ekan, ha? Orqalarini ham pollarini ko'rsataman sizlarga. Do'stlar, mana ko'rib qo'yasizlar. Choklari bu tomondan ko'rinish, chok qismi akalar, hamda pollari.
temir metan, zapas balon, damkrat, kuluç, çok kısımları ham yokken bir gece oldu. Narkını neç buldu yapız hake? 9 yapız, 3 gram. 9 min kamı bor. Variant çi? Variant yok. Barter çi? Barter ram bor, bank bor. Numerler? 99. 919, 4760. Olur hake, bozoylar versin. Sağ böyle. Yon boşlarda kraskaları bor. Nexia 1'de köpeği trailer de yapsın. Olur doğru mu? 2008 oppoq qora buferlisidan sizlarga ko'rsatyapman do'stlar. Ko'ringlar mana holati. Ukam deyapti, dokumentni notarius sanashiga gaplashaveramiz deyapti, muammosi yo'q demoqda. Mana do'stlar, ko'ringlar mana. 1.5 motor, gidravlika, anspress, podramlik choklari do'stlar. Bu tomondan akkumulyatori holatlari. Gazlar o'rnatilgan va bu holatlarni ham ko'rib bahosini berasizlar. Agar bo'laveradi. Va vatandoshlar mana balonlarımızı koruyorlar halatını. İçki salon. Aka motor, kadavoy, karobke. Cevabı? Yürüştürüşü. Bolura. Lasetti sidinya mı bu? Lasetti sidinya. Atido hami ülkem nuldan kılıngan de yaptı. 100% cevap. Kayırdaki maşine? Korasu? Bana. Paslarını hem korunuşu. Zanglagan, güllagan cevabı yok mükemm. Deyip hava trolle kenarı. Orkan bas koyayın. Bagajlari dostlar ko'rdinglar mana. Yangi damkrat kuruch olib sop qo'yibdi mana. Skissor Jack deganidan. Made in China. Agar choklari hamda bu tomondan ko'rinishi. Pollari. Zapas, damkrat, pol endi yiliga yarasha o'rtoqlar. Mana holatlari ko'rinishlari ancha-muncha chirib uzib tushgan. Xo'p, damkrat kuruchlarda aptechkalarda yangisini qo'yib qo'ygan. Narxini so'raymiz akamizdan hozir. Narx qancha boy aka? 4300 qilishdi uje. Bermadingiz. Qanchaga beramiz endi aka? Jitcha bor. Jitcha? Jitcha. 25 dollarmi? Yo'q. Bo'ldi aka, nomerni ayting. 93. Aha. 787. Aha. 1119. 1119. Sog' bo'ling, bozoringiz bersin. Aka, telefon qilasizlar, yangi-yangi. Uje 43 narxni ko'rdi 2008. Suvaga butun ukam deyapti, tekshirtirib olishga, notarius pul sanashgan. Atak telefon qilib so'rab olib ketaveramiz akalar. Kraskachi. Luks mi salon? Prostoy gidravlika 2009. Kraskasi u yerda, bu yerda bor. Motor 1.6 gidravlikasi bor. Do'stlar, podramniklari mana sizlarga. Tomondan choklari, holati. Va do'stlar, mana ko'rib turibsizlar. Bexijolat ukam demoqda. Mana balonlarimiz, ichki holat, kalpaylari. Va avtomashinani okam qani motor, xadavoy, karobka zo'ra yurishtirishiga javob. Yurgani qancha o'zi? Yurgani 316.000 aptolini yaqinda almashtirib qo'ygan. Linonim polik holat mana patologlari. Va avtomashinani do'stlar, tomonga stoklar. Qayerdagi mashina? Mashina Qo'rg'on Tepaniki. Ana do'stlar, ko'ringlar, dokumentlarga javobi. Dostlar kriyarını hem dostlar bu tomondan holadi. Bu taglarini hem ko'rsatib qo'yaylar, birato'lar. Qaranglar, mana taglari. Yama pamaga solib yurmaysiz o'rtoqlar. Yamani ishini ham men qilyapman. Temir metan, zapas balon, chok va bu tomondan ko'rinish choklari. Avtomashina dostlar, pollari mana sizlarga holatlari, ko'rinishi, holati. Bo'ldi, narxini qancha deyapsiz? 5200 kami bor. Variantga berasizmi? O'zimizkilar bo'lsa, bir anaqasi mumkin, mashina. Mulovashiga. O'zimizkilar bo'lsa, yangi yilgacha. Qancha? Yarim puliga? Yarim puliga, ko'proq bo'lsa 3000. 3000 bo'lsa, 2500 puli bo'lsa, bemo'sh Bulovash rayoniga bersak bo'laveradi. Xo'jovat Qo'rg'on Tepalarchi. Xo'jovatga ham bera olaman. Xo'jovat Qo'rg'on Tepa. Men yergacha ekanda, Qozoqqacha ekanda, bo'laveradi. Telefon nomerini ayting. 850-95lik. Aha. 0353 95'li 850 0353 agar aloqaga chiqamiz. Bo'laveradi. Buni yili nechchi? 9. 9. Kraskasichi. Polni sariq, kaltagi chaki. Kaltagi bor. Yurgani qancha? 500. 500 ming yurgan do'stlar. Bu ham naymandikimi? Yo'q, shahardikimi bu? Do'stlar, salonlarimiz Lux salon, Linonim, Sidenia, Cobalt kimi? Barlar dostlar, magnetofon, torpeda,
ichki holatlarining ko'rinishi. Xo'p, texnik holat qanaqa? Motor, xadavoy, korobka, javob aka. Texnik holatlari yaxshi o'rtoq, mana sariq. Tayyor olasiz, kran yorasiz. Oldin tortib qo'ying aka. Hozir aytaman-da, xola, bizda boshda aytilmaydi narx, eng oxirida aytiladi, bo'lmasa qiziq qolmaydi. Tramblyor motor do'stlar, mana sizlarga ko'rinishi. Gazlari, patrani. Motorlari yaxshimi aka? Yaxshi. Rasxodlari yo'qmi? Adavoylari-chi? Adavoylari ham yaxshi o'rtoqlar. Mana salonlarini ham bir qator ko'rsataman. Ey, tukam, ehtiyot bo'ling. Orqa tomonlari ukam deganlarga ko'rinishi. Temir metan shaffof va choklari. Yo'g'i, gaz kecha qo'ydinglar. Zapas balon, damkrat, kluch, pol, choklari mana do'stlar. Aka, narx qancha edi buni? Variantga berasizlar? Faqat naqdkami? To'rdi pastidachi chiqtirga. Maslahat qilamiz. Telefon nomerini ayting. 90. Aha. 625. Aha. 36. Aha. Bo'laradi aka. Bozoringiz bersin. Sog' bo'ling.